Assalomu alaykum. Endi скидка mizni постель komplektlarimizga qo'yib berajaqmiz. Bu спальный ga yog'och ik yastig'i bilan original qilib, materiali bambuk bo'ladi bularning. Buning ivory цвет i, oppoq цвет idan bor. 320 ming sotilgan, скидка da 280 mingdan beramiz bularni. Bu tayyor yozgi ko'rpa komplektlarimiz, простыня si, ik yastig'i, tayyor ko'rpasi. Bular ham sifati dim zo'r, Xitoy narsa bo'ladi. 200 mingdan sotilganlar hozirgi bahasi 160 ming so'mdan beramiz bularni. Mana bunday turi bor, material dim zo'r bularning. Busi 250 mingdan sotilgan, 200 mingdan beramiz. Turkiya firma, mana Zorro Goldniki, cheti gipyurli bo'ladi bularning, sifati dim zo'r. 300 ming sotilgan, bular hozirgi baho 250 mingdan beramiz. Komplektlarimizning mana ochiq holati, mana sifatlari dim zo'r bo'ladi bularning. Mana 3 turidan bor, mana bu turidan, bu turidan bor. Bular скидка da mana 160 ming so'm. Bular 200 mingdan sotilgan. Bu komplektimiz bor. Bular tayyor ko'rpali, ichi xalafaydir bo'ladi. Buni bemalol yuvib ishlataverasizlar. Простыня si mana однотонный, ikki yostig'i. Bu размер lar ham dim zo'r chiqqan bularning. Полный ikki odamlik спальный komplekt. Buning har turli расцветка laridan bor.